Bismillahirrahmanirrahim. Buni qaranglar, musulmon birodarlar, hattoki toqqa payg'ambarimizga salovat yozgan. Solli ala Muhammad. Ya'ni buni ma'nosiki payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga salovat aytinglar. Mana hozir. Mana. Solli ala Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Alhamdulillah. Ana shunday musulmon birodarlarim, farzandlarimizga salovat aytishni o'rgataylik. Juda ham oson. Hozirdan aytishni o'rgatsak, ertaga tillari kelishadi. Sallallohu alayhi va sallam. Allohumma salli ala Muhammad va ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrohim va ala ali Ibrohim. Innaka Hamidun Majid. Ana musulmon birodarlarim, mana shu Subhanalloh Madinai Munawvarada tog'larga ham mana shuna yozilgan. Mana Madinada tovg'am bor, tovg'am sotadi mana. Mana tovg'lar qaranglar. Alhamdulillah. Mana musulmon birodarlar, assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana men hozir mol bozoriga keldim. Mana mollari. Mana mollarni qaranglar. Mana mollarni qaranglar, mashalloh. Bularni narxini hozir bilmayman, lekin so'rab beraman sizlarga. Mana bu qayerdi mol bilmadim, Pokistondikimi, Gollandiyani molimi, Indiyanikimi bilmadim. Mashalloh, juda ham katta mollar ekan. Mana bu yerda qo'ylar, mana echkilar ham bor ekan, mana echkilari. Echkilari ham shu 500 riyal, shunaqa 100 dollar. Mana bu yerdan echkilari bor mana. O bu tarafta mollar var, Indiyanın molları bu tarafta. Mana qarayla, mol tuyya bilan yashayar ekan da mana qarayla. Mollarni qarayla. Hozir inshaalloh narxini so'rab beraman sizlarga. Mana bu yerda mana shoxlik echkilar ekan. Echkimi bular qo'ymi bilmadim mana. Mana ajib, ajib, subhanalloh, subhanalloh. Subhanalloh. Mana mollari. Mashalloh, mashalloh. Mana qurbonlikka qo'y, mol, echki hammasi bor. Mashalloh, tabarakalloh. Mana mollari qaranglar, mashalloh, mashalloh. Tabarakalloh. Narxlarni kim pastga yozib qo'yman inshaalloh. Aniq bilsam. Ey mashalloh, balachalarni qaranglar, subhanalloh. Mana echkilar. İnşallah hamma sunnaqlarni yozib qo'yaman taglarga inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmat. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana men Madinada nimada qo'y bozordaman. Bu yil juda ham narxlari ko'tarilibdi, juda ham qimmat. Mana sizlar 650 riyal. 650 riyal endi bular qancha bo'ladi? 200 dollarga boryapti-da mana shular qo'ylari. Subhanalloh. Ana. Juda ham bu yil qimmat. Mana juda ham qo'ylari zo'r. Lekin dumi bor qo'ylari mana. Mana qo'ylari. Ana shunday bir baraka bor, mashalloh, mashalloh. Ana shunday qo'ylar har xil. Eng arzon qo'y 450 riyal. Eng qimmati 1300 riyal. Ana shunaqa musulmon birodarlar, hattoki yozib qo'ygan. Bismillah ala barakatillah deb tepaga yozib qo'ygan. Inshaalloh videolar davomli bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh Madinai Munawvarada.